Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ey iymon keltirganlar, oldin o'tganlarga kabi sizlarga ham roza tutish farz qilindi. Shoyat shunda taqvodor bo'lursizlar. 183-oyat. Zero roza ibodati bilan nafs tarbiyalanadi. Shahvoniy hoyu havaslar jilovlanadi. Roza tutib inson komil xulqlarga ega bo'ladi. Komil xulqli insonlar yashagan jamiyatda osuda va tinch osoyishta hayot hukm suradi. Inson o'ziga mashaqqat bo'lib ko'ringan ishni oldin ham kimlardir bajarganini bilsa, unga kirishishi osonlashadi. Qiyinligini unutadi. Uni puxta va mukammal bajarishga g'ayrat bilan kirishadi. Roza nafaqat musulmonlarga, balki islomdan oldingi qavmlarga ham farz edi. U sanoqli kunlardir. Sizlardan kim bemor yoki safarda bo'lsa, boshqa kunlari sanoqni to'ldirsin. Qodir bo'lmagan kishilar zimmasida bir miskin taomicha fidya bordir. Kim ixtiyori bilan yaxshilik qilsa, o'ziga foydadir. Agar bilsangizlar, roza tutishingiz o'zlaringizga yaxshidir. 184-oyat. Sanoqli kunlar rozasi istisnosiz barcha hollar va kishilar uchun majburiydir. Ammo roza tutishga yaramaydigan kasal va qariyalar, safardagi kishilar uchun uni tutmaslikka, o'rniga fidya berish yoki boshqa kunlari qazo rozasini tutib berishga ruxsat etilgan. Bu holat islom shariatining yengilligi va kengligini ko'rsatadi. Ruxsat berilgan kishilar ham rozalarini qoldirmay tutishsa o'zlariga foydadir. Rozaning dunyoviy hayotingizdagi foydalarini, oxiratda roza sababidan erishadigan maqomlaringizni bilganingizda edi, 12 oy rozador bo'lishni istar edingiz, deyiladi hadisda. Hadisi qudsiyda kelishicha Alloh taolo bunday degan: odam bolasining rozadan boshqa barcha amali o'zigadir. Roza mengadir. Uning mukofotini ham o'zim beraman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: kim Ramazon rozasini iymon, ishonch bilan va savobidan umid qilib tutsa, oldingi gunohlari mag'firat qilinadi, deganlar. Imom Buxoriy rivoyati. Ramazon oyida insonlarga hidoyat bo'lgan hamda hidoyat va Furqonning ochiq bashorati bo'lib Qur'on tushirilgan. Kim bu oyga yetsa, rozasini tutsin. Kim bemor yoki safarda bo'lsa, boshqa kunlari sonini to'ldirsin. Alloh sizlarga osonlikni istaydi, qiyinchilikni xohlamaydi. Shuning uchun sanoqni but qilinglar va hidoyat qilgani uchun Allohni ulug'langlar. Shunda taqvodor bo'lursizlar. 185-oyat. Oyati Karimadagi Furqon so'zi ajratuvchi ma'nosini bildiradi. Ya'ni Qur'oni Karim haq bilan botilni ajratuvchidir. Ramazon oyi barcha samoviy kitoblar, shu jumladan Qur'oni Karim nozil qilingan sharafli oydir. Kim bu oyga yetsa, roza tutishiga moni sabablari bo'lmagan muqim kishi roza tutsin, chunki u islom rukunlaridan biridir. Alloh uchun roza tutish qalqondir. Dunyoda gunohlar xorligidan, oxiratda do'zax o'tidan himoya qiladi. Roza la'nati shayton ustidan g'alaba garovidir. Jismimiz zakotidir, jannatga eltuvchi ko'prikdir. Rozaning foydalari. Rozaning uxroviy, ruhiy foydalari. Roza bandada taqvodorlik hissini oshiradi. Roza tutgan banda o'zi to'q bo'lsa-da, ochnahor yurgan beva bechoralar holini o'z tanasidan o'tkazadi va ularga nisbatan rahimdil bo'ladi. Roza shahvatlarni tiyishga, insonni tartibli bo'lishga o'rgatadi. Rozaning dunyoviy, tibbiy foydalari. Roza bandaning sog'lig'iga ijobiy ta'sir ko'rsatadi, uning immunitetini oshiradi. Roza tutgan bandaning badanidan keraksiz moddalar, jumladan yog'lar, tuz va boshqa narsalar chiqib ketadi. Olimlar rozaning inson salomatligiga ta'sirini o'rganib, ajoyib ilmiy yangiliklarni e'lon qildilar. Ular hatto saraton kasalligiga ham roza orqali shifo topish mumkinligini isbotladilar. Ramazon oyida rozaning foydalari haqida tibbiyot mutaxassislari o'tkazgan tadqiqotlarning xulosalarini sizga taqdim qilaman. Tadqiqot natijalariga ko'ra, roza tutish o'pka kasalliklari, skleroz, tutqanoq
saraton, qand, ekzema, allergiya, bronxial astma, bronxit, bavosil, jigar, ichak, bo'g'inlar shishi, yurakning atrofini yog' qoplashi, qon bosimi ortishi, qon aylanishi, qon tomirlari torayishi, ehtirosga berilish, to'qimalarda to'planib qoladigan zaharli moddalar, buyrakda tosh paydo bo'lishi, semizlik, immunitetning tushib ketishi, kamqonlik kabi bir qator kasalliklarga qarshi kurashishda foyda beradi. Roza tutish natijasi. Ramazon rozasini tutgan banda bo'ynidagi farzi aynni bajargan bo'ladi va oxiratda Alloh tomonidan ulug' mukofot va va'da qilingan ne'matlarga erishadi. Aziz dindoshlarim, 2021-yil 1442-yillarning muborak Ramazon oyi barchangizga muborak bo'lsin.